Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, efirda bilasizmi ko'rsatuvi. Barchangizga pozitiv kayfiyat tilab ko'rsatuvimizning galdagi sonini boshlaymiz. Demak, bugun sizlar bilan birgalikda 9-yanvar haqida gaplashamiz. Ushbu sanada sodir bo'lgan voqealarning ayrimlariga to'xtalib o'tamiz. 475-yil, Vizantiya imperatori Konstantinopoldan quvladi. 1792-yil, Yaz tinchlik shartnomasi tuziladi. 1951-yil Nyu-Yorkda Birlashgan Millatlar Tashkiloti shtab-kvartirasi ochildi. Azizlar, Birlashgan Millatlar Tashkiloti shtab-kvartirasi haqida so'z ketar ekan, tashkilotning o'zi haqidagi ma'lumotlar bizni befarq qoldirmaydi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti yer yuzida tinchlikni mustahkamlash va xavfsizlikni ta'minlash davlatlarning o'zaro hamkorligini rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan xalqaro tashkilotdir. 1945-yil 24-oktyabrda tuzilgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotini barpo etish haqidagi qaror AQSh, Birlashgan Qirollik, Xitoy va Sovet Ittifoqi tashqi ishlar vazirlarining Moskvadagi kengashida 1943-yilda, Ustavi esa San-Fransisko konferensiyasida 1950-yilda qabul qilinadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ustaviga dastlab 51 davlat imzo chekkan, 2000-yilda esa ular soni 189 taga yetgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining doimiy ish o'rni, ya'ni shtab-kvartirasi Nyu-Yorkda joylashgan. Bundan tashqari tashkilotning rasmiy tillari ingliz, fransuz, rus, ispan va xitoy tillari bo'lib, ingliz, fransuz, ispan tillarida ish yuritiladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ustavida ko'rsatilganidek, u xalqaro tinchlik va xavfsizlikni saqlash, xalqlarning teng huquqli bo'lishi va o'z taqdirini o'zi belgilashi qoidasiga amal qilib, millatlar o'rtasida do'stlik munosabatlarini rivojlantirishni, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy muammolarni hal etishda xalqlar o'rtasida hamkorlik bo'lishini ta'minlashni ko'zda tutib, shu umumiy maqsadlarga erishishda millatlar harakatini uyg'unlashtirib turadigan markaz hisoblanadi. 2000-yil 6-8 sentyabrda BMTning 55-chi sessiyasi doirasida 1000 yillik sammiti bo'lib o'tdi. Unda 155 dan ortiq mamlakatning davlat va hukumat boshliqlari ishtirok etdi. Mazkur anjumanda umumbashariy ahamiyatga ega bo'lgan ijtimoiy, iqtisodiy, ekologiya va xavfsizlikka doir muammolar muhokama qilinib, yangi 100 yillikning dastlabki yillarida amalga oshirilishi mo'ljallanayotgan tadbirlari belgilandi. Summit ishtirokchilari yaktirlik bilan qabul qilingan deklaratsiyada 2015-yilgacha ta'minlashda Bosh Assambleya va Birlashgan Millatlar Tashkiloti boshqa organlari qarorlari amalda bajarilishida yordam beradi. Kotibiyat quyidagi departamentlar va boshqarmalarga bo'linadi. Siyosiy masalalar va xavfsizlik kengashi ishlari departamenti, iqtisodiy va ijtimoiy masalalar departamenti, vasiylik va o'z-o'zini boshqarmaydigan hududlar departamenti, nazorat boshqarmasi, xodimlar boshqarmasi, bosh kotibning ma'muriy idorasi, ijtimoiy axborot boshqarmasi, konferensiyalarga xizmat qilish boshqarmasi, umumiy xizmat boshqarmasi va Birlashgan Millatlar Tashkilotining Jeneva bo'limi. BMT sessiyasi yilda bir marta chaqiriladi. Xavfsizlik kengashining yoki Birlashgan Millatlar Tashkiloti a'zolari ko'pchiligining talabi bilan har qanday masala yuzasidan maxsus sessiyalar chaqirilishi mumkin. Ma'lumot uchun O'zbekiston o'z mustaqilligini e'lon qilingandan keyin ko'p o'tmay 1992-yil 2-martda Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo bo'ldi. Yanvar shuningdek xalqaro xoreograflar kuni hisoblanadi. Ushbu bayram raqs san'atining texnikasini ehtiyotkorlik bilan saqlaydigan va kuchaytiradigan, uni bo'lajak ijrochilarga o'rgatadigan odamlarga bag'ishlangan. Insoniyatning irsiy darajaga xos bo'lgan raqs san'atiga bo'lgan muhabbati shu qadar keng va ko'p qirrali tarzda namoyon bo'ldi. Shu qadar ko'p shakl va xususiyatlarga ega bo'ldiki, u ma'lum bir daqiqada uni yanada takomillashtirish va rivojlantirish uchun to'plangan tajribani qayd etish va saqlashni talab qila boshladi. Raqsning xilma-xilligi, uning o'ziga xos xususiyatlari va xarakteri madaniy merosning ushbu elementini yangi avlodlarga yetkazish uchun saqlashni talab qildi. Xalq o'yinlarining kundalik hayotdagi ahamiyatini bosqichma-bosqich yo'qotish raqs san'atining yangi turlarining paydo bo'lishi va uning yangi shakllarining rivojlanishi bilan birga texnika va raqs texnikasini saqlab qolishni taqozo etdi. 18-chi asrda qo'llanila boshlangan xoreografiya atamasi yunoncha bo'lib, so'zma-so'z tarjimada raqs, dumaloq raqsni yozib olish, raqsni yaratish va sahnalashtirish san'atidir.
Keng ma'noda xoreografiya bugungi kunda odatda ikkita sohaning kombinatsiyasi sifatida qabul qilinadigan butun raqs san'atini anglatadi, ya'ni balet san'ati va raqs san'ati. Xoreograf individual ijrochi yoki guruhning raqsini sahnalashtirishda ishtirok etadi. Oddiy qilib aytganda, raqqosa uchun u aslida murabbiy. Ushbu raqs qadimgi dunyoda raqs san'atining paydo bo'lishiga qaramay 12-asrda saroy xonimlari va janoblarga raqsni o'rgatish zarurati tug'ilganda paydo bo'lgan deb ishoniladi. Rossiyada uzoq vaqt davomida raqs san'ati xalq raqslari bilan ifodalangan. Bular yorqin, chuqur va rang-barang bo'lgan. Raqs ta'limiga tizimli yondashish 1738-yilda Sankt-Peterburgda imperator raqs maktabi tashkil etishi bilan boshlandi. 1773-yilga kelib Moskva bolalar uyida hozirgi Moskva davlat xoreografiya akademiyasida raqs sinflari ochildi. Xalqaro xoreograflar kuni ishi va ijodi odamlarga raqs san'atidan quvonish va zavqlanish imkonini beradigan ajoyib insonlarning kasbiy mahoratiga bag'ishlangan. Ushbu bayram yana ikkita xalqaro sana, Jahon balet kuni va xalqaro raqs kuni bilan chambarchas bog'liqdir. Mana azizlar, xoreografiya va raqs haqida bilib oldingiz, xo'sh, balet haqida nimalarni bilasiz? Hozir shu haqda. Balet asar mazmuni musiqiy xoreografik obrazlar vositasi bilan ifodalanadigan sahna san'at turidir. O'zida san'atning dramaturgiya, musiqa, xoreografiya, tasviriy san'at kabi turlarini uyg'unlashtiradi. Bu san'at turlarining hammasi alohida-alohida mavjud bo'lmay, baletning sintez markazi bo'lgan xoreografiyaga bo'ysunadi. Balet librettochi, kompozitor, baletmeyster va rassom hamkorlikda yaratiladi. Baletning dramaturgik asosi librettodan boshlanib, unda asarning asosiy mazmuni, g'oya, ziddiyat va xarakterlari aniq belgilanadi. Libretto ko'pincha adabiy asarga asoslanib, uni musiqa va xoreografiyada gavdalantirish imkoniyati hisobga olinadi. Ssenariy asosida esa kompozitor balet musiqasini yaratadi. Uning izchilligi, sahna ko'rinishi, parda va nomerlarga bo'linishi ssenariyda ko'rsatiladi. Musiqa faqat ssenariyni ifodalabgina qolmay, balki musiqali obrazlarning mazmuni bilan uni boyitadi. Balet musiqasi xoreografiyani yaratish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Balet musiqada yozilgan, xoreografiyada gavdalantirilgan drama. Xoreografik harakatning asosi raqs va inson tanasining plastikasidir. Baletda raqsning mumtoz xarakterli sahna, xalq, erkin plastika, modern kabi turlardan foydalaniladi. Mumtoz raqs Yevropa balet san'atida yetakchi o'rinni egallab, pantomima raqsning boshqa turlari, sport va akrobatika elementlari bilan boyib bormoqda. Balet spektaklida dekoratsiya, libos, yorug'lik va boshqa hamma tasviriy vositalarni musiqiy xoreografik harakatga uyg'unlashtirish rassomning vazifasidir. Spektaklning ijrosi, musiqiy talqini va musiqa bilan raqs harakatining uyg'unligiga dirijor rahbarlik qiladi. Baletning fojia, komediya, pyesa, balet, simfoniya kabi janrlari mavjud. Shuningdek, balet spektakllari bir pardali va ko'p pardali bo'ladi. Uning tarixiga nazar soladigan bo'lsak, balet atamasi asosan 16-19-asrlar davomida shakllangan Yevropa balet san'atini ifodalaydi. Lekin 20-asrdan kengroq talqin qilinib, Osiyo va Afrika mamlakatlarining raqs tomoshalariga nisbatan ham ishlatiladi. Hozirgi Yevropa baletining paydo bo'lishi qadimgi xalq musiqali raqs tomoshalariga borib taqaladi. 15-16-asrlar teatrlashgan raqslarning shakllanish jarayoni avval Italiyada, so'ng boshqa mamlakatlarda balet san'atini vujudga kelishiga sabab bo'ldi. 1581-yili Fransiyada yaxlit va rivojlangan mazmunli musiqa, raqs, pantomima, so'z va ashula bilan ifodalangan birinchi balet spektakli, ya'ni Qirolichaning hajviy baleti yaratildi. 1661-yil Parijda tashkil qilingan Qirollik raqs akademiyasi baletning professional san'atga aylanishida katta rol o'ynadi. 18-asrda Angliya, Avstriya va Fransiyada balet batamom mustaqil san'at turi sifatida shakllandi. Azizlar, shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarda didor ko'rishguncha deymiz. Taqvimlarda muhim sanalar qizil doiracha bilan belgilanib turadi. Siz esa hech ikkilanmay bugungi kuningizni ham belgilab qo'ying. Chunki bugun ham sizga yashash imkoni berildi. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rsatuvimiz internet materiallari asosida tayyorlandi. Xayr-omon bo'ling azizlar.